Ketmayapti. Nima deysan? Nima bo'ldi senga? Sen kimni qilding? Keling, orqangizda. Orqangizda. Iye. Sani kim chaldi? Qo'lga tushdingmi? Biz seni shuncha payt kuzatgan. Kelishmayapti. Nima deysan? O'zi 3 kun bo'ldi, o'zi ular kelmayapti. Kapitan. Kapitan oy. Kapitan deyapmi? Nimaga Zek Sardor kelmayapti? Ularni kelmaslik uchun ularga xabar olib kel. Xabar. Xabar o'tgan askar bor. Hop, qirolim. Axir ko'p askar ketgandi uni o'zidan. Hammasi nima bo'ldi ekan? Bilmayman, ishqilib tirik bo'lsin Zek. Borib kelaysi piyoda bo'lsa ham. Qani, Zek nimagadir kuzatiysi. Zek! Qanisan? Hozir Zek ko'rinmayapti. Yuraveraysi. Yo'q Zek. Zek, qanisan? Qirolim. Zek? Ay qo'lim. Rostdan o'ziga otdi. Zekni o'zi yo'q. Qirolim. Qayerdan ovoz keldi? Qirolim. Ha. Ye. Zek. Qirolim. Ha, ko'rdim. Qirolim, men bu yerdaman. Qirolim. Ha. Men bu Voy yerdaman. Zek. Men bu yerdaman. Nima bo'ldi senga? Sen kimdan qildi? Ay. Qirolim. Hı? Qirolim. Sen kimdan qildi? Egiling, orqangizda. Orqangizda. Iye. Sani kim chaldi? Ha, Krasta. Qo'lga tushdingmi? Biz seni shuncha payt kuzatgandik. Esingdami bir paytlar Said bro degan bir odamning yoniga kelganding? Ha. U senga yordam bergandi. Hech qanaqa yordam bermagan menga u. Yordam bergan. Yordam bermagan. Uning non tuzini yegansan. Hech qanaqa. Hali Sen ko'r. unga sotqinlik qilganding, bizning kapitanimizni o'ldirganding. Sen o'zi kimsan sen o'zi? Gapir menga. Men bilmasang bilib qo'y. O'sha Said Bron bilan urushgan payting qolib ketgan. Eh, mana shu to'rttalamiz qolib ketgandik. Haligacha yuribmiz. U kim kim u kim endi? Qishloqlardan. U kim endi u? To'xta. Ye. Do'stim, nahotki sen tirik bo'lsang? Do'stim. Chala. Do'stim. Sen ko'rasan, Krastor. Bizlar ko'ramiz. O'zingni o'zing yurtasan. Ko'rasan hali. Voy, Ko'rasiz sen Krastor. gapirmagansan вообще. Tushundingmi? Oddiy askar bo'lib gapirmagan menga. Nima sen? Voy Krastor. Nima? Endi ularning qiroli Sarkardasi menman. Tushunyapsanmi? Biz seni anchadan beri qidirib yurgandik. Biz seni o'ldiramiz albatta. Lekin hozir emas. Zek! Ye! Zek! Ha, nima bo'ldi? Zek qani gapir menga. Qo'rqma, Jekingga hech narsa qilmadi. Biz uni shunchaki qullikda ushlab o'tiribmiz. Hozirgina axir oldim deydi u Zek. Biz shunaqa tushundingmi? Shunaqa bilmagan holda Oldimga yaqinlashma. Oldimga yaqinlashma o'zim. Voy, tinchlan. O'zingga qilaman. Tinchlan, Yaqinlashma tinchlan. oldimga. Saning yaqinlashmalaring. Senda bor qurol, menda ham bor. Yaqinlashmalaring oldimga. Yaqinlashma ozodaman-da. Mayli, mayli. O'zingni bos. Lekin Jek bizning qo'limizda. Aytib qo'y, unga eng yaxshi tansoqchilarimni berib qo'yganman. Eng yaxshi askarlarimni qo'yganman. U hech qachon qochib keta olmaydi. Uni bir paytlar men ham tanir edim. U bilan yonma-yon Said bro bilan birgalashib jang qilardik. Balkim senga ham aytgandir nomimni. Hech qanaqa aytmagan. Ko'rnamak. Eh. U ham sen taraf bo'lib qolibdi-da. Nima edi? Ana u Black bilan ham sen bizdan ketib Blacklarga bording, to'g'rimi? Ha, nima edi? Ya, sotqin. Hech qanaqa sotqin emasman. Sen sotqinsan. Black bizga sotqinlik qilgandi. Sen ham sotqinsan. Hech qanaqa. Oy, kamoningni ol. Nimaga? Yo'qsa o'ldiraman hoziroq. Oldi davay. Davay. Yashabsanmi deyman. Xo'sh, xo'sh. Askarlar. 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 Uning ortidan askarlar. Xo'sh kerak. Xo'sh. Voy, voy. Sen shoshmay tur. Bu yoqqa kel. Kel, seni qo'ymayman shunchaki. Seni qo'limga tushiraman. Bu yoqqa tutib oldimmi? Voy, oyog'im. Nima qilsin? Ha, tutib oldimmi? Hech narsa qilolmadim. Yaqinlashma oldimga. Yaxshilikcha jangni to'xtat. Nimaga? Yaxshilikcha urushni to'xtat. Nega to'xtatishim kerak ekan? Bo'lmasam hoziroq o'ldirib tashlayman. Agar zig'ircha ham yashashni xohlasang, ana u Jekni ko'rishni xohlasang, yaxshilikcha jim bo'l va biz bilan bor. Xo'sh, qaysi birini tanlaysan? Yo'q, boshqa xonalar odamga o'xshatdi. Menga yordam bergan boshida. Chris. Oyog'im sindi. Qochib ketdi. Yordam. Janim. Mayli, qilichimni oldim. Sen ham ol. Bo'ldi, yur. Ortimizdan yur. Yuraman. Ko'zini qilsin qarang. Nimadir dedingmi? Yo'q, hech narsa. Askarlar, shu yerda turib turing. Biz bu bilan bir joyga borib kelamiz. O soat agar sen seni ham men agar o'ldirganimda ko'rardilaring, hech qaysi biring gapira olmasdilaring, tushundilaringmi? Ko'p gapirma. Hozir O'sha vaqtda qadringni sanlarga bilsan. yo'l berganman-da, yordam berganman. Yordam bermaganimda o'lib ketardilar, bittalarni ham qolmasdilaring. Hech qanaqa yordam bermagansan. Biz o'zimiz qochib qolganmiz. Ha, sen joyingmi shu? Ha, ko'rmayapsanmi? Shuncha payt shu yerda yashab keldik. Tush. Bir yildan beri, ya? Ha. Bir yildan ham oshdi, ahmoq. Endi esa shu yerdan sal qidirsang Jekni ham topasan. Maza qilib shu yerda o'tiringlar. Ochishga urinma. Ey, Sindirib tashlaymiz. ey! Voy, urinma dedim. Bile, yo'q. Yopib ketdi-ku bu. Axir. Jek? Jek. Jek. Hech qaysingizga hech narsani aytmayman. Bu men, qirolingman. Kastirman. Kraster, Man, tush ko'rmayapmanmi? man, oy. Mani ham qamab ketishdi. Kraster, o'zingmisan? Ha, manman. Ha, yaxshimisan? Ha, Nima bo'ldi? Ne? Qorningga Qanday qilib bu yerga bosgandir, tushding? Qorning ham ochgandir. Ha, biroz och. Ha. Rahmat. Ay, bo'sara. Endi qanday qilib ketamiz bu yerdan endi bizni? Kraster, tasavvur qila olmaysan. Hozirgina ovqat yedim. Oxirgi marta o'sha sen bilan ovqatlanganim edi. Ay, judayam qornim ochgandi. Eh, Ha, Kraster, tushunarli. men mana shu kichkinagina xonada o'sha paytdan beri yotaman. 16 ta askar nima bo'ldi? 16 ta askar san bilan qayerga borgandim? Eh, Kraster, ularni men faqat o'sha 5 tagina, 4 tagina deb o'ylagandim. Lekin ular juda ham ko'p. Ularga ishonma. Ular juda ham ko'p. Nima qilamiz endi? Askarlar ham qasrda. Bilmaydi bilan omborxonasini. Biz yetmab o'tiribmiz. Ular ish qilib yengilishmasa bo'ldi. Eh, Kraster. Qanday qilib chiqamiz? A? Nimadir yo'l topamiz. Yondirsa bo'larmikin? Yo'q. Tendaymisan? Ha, yursin yonib ketasan hozir. Yon Nima qilsak bo'larkin, a, Kraster? Hay, deraza topishimiz kerak edi. Sindirib ham bo'lmaydi bu reshotkalarni. Bu qanaqadir guruh bo'lib tayyorlangan ekanda ko'p vaqt. Evet. Ah, qo'lim. Bu temirdan qilingan. Eh, foydasi yo'q. Voy. Sal bo'lsa ham sal bo'lsa ham Bolta yo'qmi mening senda? ketim ochdi. Bolta. Bolta. Yo'q, bolta Voy, yo'q. kirka ham yo'qmi? Yo'q. Vah. Lekin men bir narsani yashirib qo'ygandim. Mana qilichim bor. Menda ham bor, buni sen qila olmaysan. Qiliching sinib ketadi. Eh, hech narsa qilib bo'lmayapti. Ey, nima qilsak ekan? A? Ular kelishini kutamiz. Va ularni Sen chiqolmaysanmi? Men hozir panjarada turibman, shuning uchun chiqolmayman. Qarachi, chiqsa bo'larmikin? Ay, ah, isqil bo'lmayapti-yu buni. Qarachi, tepaga chiqsa bo'larmikin? Uxlab ketishgan. Bo'lmaydi. Eh, Askarlar kelsa, biz ularni o'ldiramiz, kalitini olib qochib ketamiz bu yerdan. Da, lekin variant. Ammo ular qachon kelsin bilmaymiz. Hozir kesib yotib qolsin. Eh, o'zi qanday qilib bu yerga tushib qolding? Men seni qidirib yurgandim. Seni yo'qolib qolding oldimda. Boya oldimda eding, sen yo'qolib qolding keyin. Ha, rostdan ham. O'shanda seni ko'rgandim-ku. O'zi yo'qolib qolding sen. Bilmay ko'rmay qoldim men. Keyin hushimdan ketib qoldim shekil. Shuning uchun eslolmayapman. Eh, qanday qilib ochib bo'lmaydi buni? Eh. Hay, eh. Nima qilamiz endi? Bir oyga yetarli ovqatim bor meni. Bir oyga? Hmm. Ah, bo'ladi. Ikkalamizga yetsa bo'ldi.